Hammaga salom do'stlar, bugun sizlar bilan Saprim kanali va bugun men Dimitriy Sub-Zero'dagi press-up nomer 1 o'rinni ochishga harakat qilaman. O'yinlardan chiqarib turay. Hammasidan ham chiqarish mumkin. Sizlar aytsangiz, maslahat bersangiz. Keyingi videoda Grenini 100% proxajinasi chiqarmoqchiman. Shunga nima deysizlar, do'stlar? Chiqaraymi yo'qmi? Shunga kommentariyada yozinglar. Bo'lmasa, boshqa o'yin bo'lsa, boshqa o'yin. Masalan, Slendrini qo'rqmoqchiliroqlardan. Xullas, do'stlar, hammasi sog' bo'lsin. Salomat bo'linglar. Oy, oyunu tugattım, kurutçum.
Snowcam'ni o'ynash uchun 50 like. Xo'sh. Snowcam uchun. Bu uchun 100 like yig'sanglar. Xamur bilan o'ynayman. Keyin to'rt xil geometriya tush bu, o'shalardan ham o'ynashim mumkin. Faqat kommentariyada qanaqa o'ynashimni aytinglar. O'sha o'yinga qancha like yig'ilsa, o'sha o'yinni keyingi videoda o'ynayman. Hammaga xayr bo'lsin, sog' bo'ling, salomat bo'ling.